Salom do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, like bosib, Karavan TV yangiliklariga obuna bo'lishni unutmang. Dasturimiz davomida. Men imomman deb aldab 13 yoshli qizga uylanib olgan soxta imom jazosini oldi. Nima uchun ekspertlar biz koronavirusni yengdik degan Xitoyni bunday deyishga hali shoshilmaslikka chaqiryapti. Rossiya Sog'liqni saqlash vaziri Mixail Murashko kimlar koronavirusga qarshi vaksinani avgust oyida yo'q olishlari mumkinligini ma'lum qildi. Shavkat Mirziyoyev nima uchun O'zbekiston xalqiga iltimos bilan murojaat qildi? Tramp, Putin, Erdo'g'on va Si Szinpinning kuchli aql egalari ekanligini tan olishga nima sabab bo'ldi? Rossiyaning 3 ta hududida teraktlar uyushtirish va odam yig'ish bilan shug'ullangan O'zbekiston Islom harakatining 22 nafar a'zosi qo'lga olindi. Sog'liqni saqlash vazirligi o'lim sonini yashiryaptimi? Vazirlikning beo'xshov statistikalari ortida nimalar bor? Va tafsil videoda. Nima uchun prezident chet el jurnalistlarini mamlakatdan quvmoqchi? Batafsil ma'lumotlar. Men imomman deb aldab 13 yoshli qizga uylanib bo'lgan soxta imomni dumi kesildi. Batafsil videoda. Tataristonda o'zini imom deb tanishtirib 13 yoshli qizga uylangan 28 yoshli Rasul Solihov 4 yillik qamoq jazosiga hukm qilindi. Deb yozadi RIA Novosti, Respublika Oliy sudi vakiliga tayanib. Tergov ma'lumotlariga ko'ra, qiz o'zini imom deb tanishtirgan Solihovni o'zi o'qiydigan masjidda uchratgan. Yoshlar bir-biriga ko'ngil qo'yganidan so'ng kelinning ota-onasining roziligi bilan nikoh o'qilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, dastlabki qaror Cheremshansk tuman sudi tomonidan qabul qilingan va aybdor deb topilgan jinoyatchi 4,5 yilga ozodlikdan mahrum qilingan. Ammo tomonlar qarorga norozilik bildirishgan. Birinchi instansiya sudi qarori ustidan jarayon ishtirokchilari tomonidan shikoyat qilindi. Apellyatsiya natijasida Tatariston Oliy sudi Solihovni 4 yilga ozodlikdan mahrum qildi, deyiladi sud xabarida. Shuningdek, erkakka 3,5 yil davomida maktabda va maktabgacha ta'lim muassasalarida ishlash ham taqiqlangan. Nima uchun ekspertlar biz koronavirusni yengdik degan Xitoyni bunday deyishga hali shoshilmaslikka chaqiryapti? Xitoyda koronavirus epidemiyasi deyarli mag'lubiyatga uchradi, ammo dam olishga hali erta, deydi Rossiyaning Xitoydagi elchisi Andrey Denisov. Xitoyda koronavirus epidemiyasi deyarli yo'q qilindi. Rossiyada esa asta-sekin yaxshilanish kuzatilmoqda. Shu bilan birga, dam olish uchun hali erta. Ko'plab davlatlar pandemiyadan aziyat chekishda davom etishmoqda. Mutaxassislar ikkinchi to'lqinni istisno qilishmayapti, deydi diplomat. Denisovning qo'shimcha qilishicha, pandemiyaga qarshi kurashda Rossiya va Xitoyning yondashuvlari uyg'un va mamlakatlar bir-birini o'zaro qo'llab-quvvatlamoqda. Epidemiya avjiga chiqqan paytda Xitoy Rossiya uchun tibbiy buyumlar va shaxsiy himoya vositalarini keng miqyosda sotib olishning shubhasiz manbasiga aylandi, deydi elchi. Rossiya Sog'liqni saqlash vaziri Mixail Murashko kimlar koronavirusga qarshi vaksinani avgust oyidayoq olishlari mumkinligini ma'lum qildi. Avgust oyida xavf ostida bo'lgan Rossiya fuqarolari COVID-19 vaksinasini olishlari mumkin, deydi Sog'liqni saqlash vazirligi rahbari Mixail Murashko. Uning ta'kidlashicha, birinchi navbatda vaksina tibbiyot xodimlariga va kasallar bilan ko'p aloqada bo'ladigan odamlarga beriladi. Shu bilan birga vazir aholini ommaviy emlashning aniq sanalarini ochiqlamadi. Murashkoning so'zlariga ko'ra, vaksinaning klinik sinovlari yakunlanib, mutaxassislar ularni baholagandan so'ng ruxsat beriladi. Shu bilan birga mamlakatda klinik sinovlarning 3-chi bosqichi o'tkaziladi. Kasalxonalardan chiqarilishining har bir shakli uchun aynan 800 kishi to'g'ri keladi va bu bemorlar ambulator bosqichda emlanishadi, deydi vazir. Shavkat Mirziyoyev nima uchun O'zbekiston xalqiga iltimos bilan murojaat qildi? O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 23 iyul kuni videoselektor yig'ilishi o'tkazdi. Unda qishloq va suv xo'jaligidagi iqtisodiy islohotlarni jadallashtirish va bozor munosabatlarini yanada rivojlantirish bo'yicha belgilangan vazifalar ijrosi muhokama qilindi. Sohani modernizatsiya qilish bo'yicha 500 million dollarlik loyihani amalga oshirish yuzasidan Jahon banki bilan kelishuvga erishildi. O'zbekiston tarixida birinchi marta ilm va innovatsiyani rivojlantirib, tarmoqda boshqaruvni xalqaro standartlar asosida tashkil etishga mablag' yo'naltirilmoqda. Qishloq xo'jaligi vazirligi bu imkoniyatdan to'g'ri foydalangan holda, eskicha ishlash uslubidan to'liq voz kechib, fermerlarga yaxshi xizmat ko'rsatish va yangi servis turlarini kengaytirishga o'tishi kerak. Bir so'z bilan aytganda, vazirlik va uning tarkibidagi tashkilotlar faoliyati transformatsiya qilinishi zarur, dedi Shavkat Mirziyoyev. Video selektor yig'ilishi
qilishida. Shuningdek, Mirziyoyev g'o'za parvarishi bo'yicha agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida o'tkazish hamda takroriy ekinlar ekish masalalariga ham e'tibor qaratdi. Umuman olganda, qishloq xo'jaligini tubdan isloq qilish va sohada bozor iqtisodiyotini keng joriy etish bo'yicha tegishli qarorlar qabul qilinib, ustuvor vazifalar belgilab berilsin. Ularning ijrosi mamlakat oziq-ovqat xavfsizligiga eng asosiysi, xalqimizning kayfiyati va turmush tarziga ta'sir ko'rsatadigan juda muhim masala, dedi Shavkat Mirziyoyev. Yana bir marta xalqimizga murojaat qilib iltimos qilmoqchiman. O'tgan davrda juda katta tajriba orttirdik. Keyingi paytlarda iqtisodiyotimizni tiklash uchun karantin tadbirini yumshatdik. Lekin kasallanganlar va o'limlar soni ko'paygani bizni albatta katta tashvishga solmoqda. O'zimizni, farzandlarimizni, aziz ota-onalarimizni asraylik. Faqat va faqat sog'lig'imizni o'zimiz asrab, oila a'zolarimizni, qarindoshlarimizni sog'ligiga ogoh bo'lib, yig'inlarni kamaytirib, karantin normalariga rioya qilsak, kasallikni jilovlab olamiz, deya yig'ilishni yakunladi. Tramp oxir-oqibat Putin, Erdo'g'an va Si Szinpinni kuchli aql egalari ekanligini tan olishga majbur bo'ldi. AQSh prezidenti Donald Tramp, Rossiya prezidenti Vladimir Putin, Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'an va Xitoy rahbari Si Szinpinni kuchli aql egalari deb ta'rifladi. Bu haqda Fox News nashriga tayanib, RBK ma'lum qildi. Bir mamlakat prezidentida bo'lish kerak bo'lgan kognitiv qobiliyatlar haqida gapirganda, Tramp kuchli aql egasi bo'lish asosiy omillardan biri ekanligini ta'kidladi. Sizga shuni ayta olamanki, Xitoy rahbari Si Szinpin kuchli aqlga ega, Rossiya prezidenti Putin kuchli aqlga ega, Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'an kuchli aqlga ega, dedi Tramp. AQSh prezidenti shuningdek saylovlardagi raqibi Jo Bayden aqliy salohiyatni tekshiruvchi testdan o'tishi kerakligini ta'kidladi. Trampning aytishicha, Bayden 77 yoshda va u prezident bo'lish uchun undan ruhiy salomatlik talab etiladi. Trampning o'zi ilgari bunday sinovdan o'tganini ta'kidladi. Uning so'zlariga ko'ra, bu juda qiyin, ammo shunga qaramay prezident yaxshi natija ko'rsatgan. Iyul oyi boshida Trampning milliy xavfsizlik bo'yicha sobiq maslahatchisi Jon Bolton Amerika prezidenti boshqa mamlakat rahbarlari bilan muzokaralarga yaxshi tayyorlanmasligini aytdi. Boltonning so'zlariga ko'ra, Oq uy rahbari o'zining maslahatchilariga quloq solmaydi. Muhokama qilinishi rejalashtirilgan masalalar bo'yicha materiallarni o'qimaydi va o'zi gapirishni afzal ko'radi. Shu sababli u boshqa dunyo rahbarlari bilan, shu jumladan kun tartibidan doim xabardor va maqsadlari aniq bo'lgan Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan teng sharoitda gaplasha olmaydi. Rossiyaning 3 hududida teraktlar uyushtirish va odam yig'ish bilan shug'ullangan O'zbekiston Islom harakatining 22 nafar a'zosi qo'lga olindi. Rossiya Federal xavfsizlik xizmati Moskva, Novosibirsk shaharlarida va Krasnoyarsk o'lkasida O'zbekiston Islom harakati hujralarining 22 nafar a'zosini qo'lga oldi. Bu haqda RIA Novosti xabar berdi. Qo'lga olinganlar teraktlar tayyorlagan, shuningdek ular tashkilotga yangi a'zolar yig'ish va ularni jangovar harakatlar hududiga o'tkazish, Suriyadagi terrorchilarni moliyalashtirish bilan shug'ullangan. Qo'lga olish chog'ida terrorchilik tashkilotlari a'zolaridan taqiqlangan diniy adabiyotlar, jangarlarni targ'ib qiluvchi video materiallar, shuningdek qalbaki pasportlar olingan. Ma'lum qilinishicha, mazkur terakt 2020 yil iyun oyining boshidan buyon maxsus xizmatlar tomonidan oldi olingan 7-chi terakt bo'ldi. Avvalroq FHX xabarda Balkariyada kuchli tuzilmalarga qarshi hujumning oldini olgan. 1.5 oy ichida Xabarovsk o'lkasida, Rostov viloyatida, Astraxanda, Vladivostokda, Simferopolda va Chuvashistonda jangarlar hujumlarining oldi olingan. Yil boshidan buyon 17 ta shunday holat qayd etilgan. FHX direktori Aleksandr Bortnikovning iyun oyida bergan ma'lumotlariga ko'ra, so'nggi 10 yilda Rossiyada 160 ta, 2019 yilda esa 43 ta teraktga yo'l qo'yilmagan. Sog'liqni saqlash vazirligi o'lim sonini yashiryaptimi? Vazirlikning beo'xshov statistikalari ortida nimalar bor? Koronavirus bilan bog'liq vaziyat ustidan nazoratni tobora qo'ldan boy berib borayotgan Sog'liqni saqlash vazirligi oxirgi vaqtlarda o'zi e'lon qilayotgan ma'lumotlarning o'zaro mosligiga ham e'tibor bermay qo'ygan ko'rinadi. Negaki vazirlikning kasallik aniqlangani va o'lim holati qayd etilgani to'g'risidagi ma'lumotlari mos emas. Bu haqda Muhrim Azam Xo'jayev faktlar bilan post qoldirdi. Muhrim Azam Xo'jayev gapni Sog'liqni saqlash vazirligi bir haftadan ortiq davom etgan kuniga 4 o'lim an'anasini bas qilganidan boshlagan. Darhaqiqat kecha 22 iyul kuni koronavirus sabab 3 kishi vafot etgan
ketgani rasman e'lon qilindi. Ammo negadir Qoraqalpog'istondagi prokuror vafoti bo'yicha axborot berilmadi. Ushbu holatlar aynan qaysi sanada yuz bergani har doimgidek ma'lum qilinmagan. Balki kecha, balki o'tgan kuni, balki bir necha kun avval vafot etgandir bu bemorlar, deydi bloger vazirlikka ma'lumotlar borasida ochiqlik yetishmasligini ko'rsatib. Shundan so'ng u to'g'ridan-to'g'ri o'lim va kasallanish holatlari sanasi mos emasligini faktlar bilan ko'rsatib bergan. Kecha e'lon qilingan 1-chi va 3-chi o'lim holatida qiziq jihat bor. Sog'liqni saqlash vazirligi Nukusda yashagan 42 yoshli BD ismli erkak koronavirus asoratlari oqibatida vafot etganini e'lon qilarkan, unda 3 iyul kuni COVID-19 aniqlanganini yozgan. Vaholanki, Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan har kun e'lon qilib borilayotgan kunlik hisobotda 2 iyul, 6 iyul kunlari, jumladan 3 iyul kuni ham Qoraqalpog'istonda yangi kasallanish holatlari qayd etilgani ma'lum qilinmagan edi. Sog'liqni saqlash vazirligining kechagi axborotiga ko'ra, Termiz shahrida yashagan 40 yoshli TX ismli erkak koronavirus infeksiyasi asoratlari oqibatida vafot etgan. Vazirlikning alohida qayd etishicha, TXda koronavirus infeksiyasi 12 iyul kuni tasdiqlangan. Qizig'i, Sog'liqni saqlash vazirligining 11, 12, 13 iyul sanalaridagi kunlik kasallanish holatlari bo'yicha hisobotlarda Surxondaryo viloyatida koronavirusga chalingan yangi bemorlar aniqlangani ma'lum qilinmagan edi, dedi Azam Xo'jayev. Sog'liqni saqlash vazirligining statistikani ochiq e'lon qilayotgani takror va takror turli rasmiylar tomonidan aytilmoqda. Ammo gap qayerda-yu, fakt qayerda? Asosiysi, bu boshqa biror tashkilotning o'z xodimi o'lim haqida bergan ma'lumotlari bilan solishtirilmayapti. Keltirilgan faktlarning asosiysi Sog'liqni saqlash vazirligi e'lon qilgan axborotlardir. Hozirgacha Sog'liqni saqlash vazirligi bergan rasmiy ma'lumotlarga ko'ra 18703 kishida koronavirus aniqlangan. Ularning 10002 nafari sog'aygan va 100 nafari vafot etgan. Hozirda 8601 kishi davolanyapti. Ammo bu rasmiy ma'lumotlar jamoatchilikka Sog'liqni saqlash vazirligi e'lon qilmagan o'lim holatlari ham ma'lum bo'lib ulgurgan. Nima uchun prezident chet el jurnalistlarini mamlakatdan quvmoqchi? Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko amaldorlardan ommaviy axborot vositalaridagi vaziyatni nostabillashtiruvchi xabarlarga munosabat bildirishni talab qildi. Shuningdek, bunday holatlarda ushbu elektrokompaniya yakunini kutib o'tirmasdan chet el jurnalistlarini mamlakatdan chiqarib yuborishi mumkinligini istisno qilmadi. Ha, hukumatimizda ham, tashqi ishlar vazirligida ham hamma qo'l qovushtirib o'tiribdi. Prezidentdan buyruq kelishini kutib, mamlakatda bunday munosabatni qanday tushunish mumkin? BBC, Ozodlik, Ozod Yevropa va hokazolar axborot oqimlari. Men hali tarafkashlikni aytganim yo'q. Ular axir ommaviy tartibsizliklarga da'vat qilmoqda. Nega siz bularga toqat qilyapsiz? Sizku ularni bu yerda akkreditatsiya qilgan. Iqtibos keltirgan Lukashenko so'zlaridan Sputnik Belarus. Prezident ommaviy axborot vositalarida destruktiv, zararli ma'lumot berilgan vaqtda choralar ko'rish zaruratiga e'tibor qaratdi. Ushbu elektoral kampaniyaning yakunini kutib o'tirishning hojati yo'q. 9-avgust sanasiga mamlakatda prezident saylovlari belgilangan. Agar ular bizning qonunlarimizga amal qilmasa va odamlarni maydonlarga chiqarsa, ularni bu yerdan quvib soling, deya topshiriq berdi Lukashenko. Belarus mamlakati rahbari ommaviy axborot vositalaridagi buzg'unchilikka qat'iyat bilan munosabat bildirishni talab qildi. Mas'ul shaxslar, xususan prezident administratsiyasi axborot maydoniga yanada sinchkovlik bilan e'tibor qaratishlari lozimligiga e'tibor qaratdi. Albatta, oxirgi vaqtlarda prezident administratsiyasi matbuot kotibi ishi meni juda hayratlantirmoqda. Ha, fikrimcha Natalya Ivanovna ham. Belarus parlamenti yuqori palatasi raisi Natalya Kachanova bu holatga sinchkovlik bilan qarashi mumkin edi, dedi Lukashenko. Lukashenkoga ko'ra, gap faqatgina internet ustida emas, balki an'anaviy ommaviy axborot vositalari, misol uchun gazetalar xususida ham bormoqda. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shular. Karavan TV yangiliklaridan uzoqlashmang.